alaykum barchaga do'stlar bugun sizlar bilan miakard ishemiyasi haqida gaplashamiz va uni ekig belgilarini ko'rib tahlil qilib chiqamiz demak avvalo ishemiya jarayoni nimadan iboratligini tushunib olsak ishemiya uh, miakard qavatlarga muskullarga yoki tolalarga uh, keladigan kislorod zaxirasini kamayishi bu albatta koronar arteriyalarni stenozi yoki spazmi yoki ichidan atroskloik belashga hisobiga toriyib qolishi va xuddi shunaqa belgilar tufayli qon oqimini pastlashi kislorod ta'minotining kamayishi va bu buning natijasida ishemiyalanish hodisasi kuzatiladi endi ishemiyada asosan atfga aloqador zonalarda o'zgarish bo'ladi misol uchun mana plato davrida keyin kaliy kanallari birinchi erta repolyatsiya jarayonlari paytlarida kalsiy kanallari aktivlashib kalsiy kanallari hujayra ichiga kirib plato davriga kiramiz plato davridan so'ng kalsiy kanallarini tashqariga chiqarib tashlash kerak kalsiy ionlarini chunki kalsiy ionlari hujayra ichida qolib ketsa u bilamiz aktiv miazin kompleksini bir biriga bog'lab ko'prik hosil qilib turaveradi natijada muskul uh, kartamiasizlar juda ko'p energiya sarflashga majbur bo'ladi bu qisqarishini ya'ni tonusni ushlab turish uchun natijada atef zaxirasi keskin kamayib ketib nobud bo'lishi mumkin shuning uchun kalsiy ionlarini tashqariga chiqarib tashlash kerak uning uchun bizga ikki xil asosiy uh, kanal lozim ya'ni kalsiy natriy atifaza kalsiy vodorod sababi hozir buni chizmada tushuntirishga harakat qilaman ho'p sababi mana ko'rib turganingizdek bu hujayrade bolsak xo'p, normal e, yurak siklida dastlab demak ayfanniy natriy kanallari aktivlanadi ya'ni bular e, avtomatizmni ta'minlovchi natriy kanallari o'z uz o'zidan aktivlanadi Voltajga aloqasi yo'q buni Voltajsiz o'z uz o'zidan aktivlanib natriy ionlari hujayra ichiga kira boshlaydi va hujayra ichidagi manfiylik -90 dan sekin asta yuqoriga ko'tarila boshlaydi minus yetmishgacha minus yetmishga ke chiqqandan keyin endi bu voltaj hosil bo'lish darajasi chunki bu darajani biz bo'sag'a deb gaplashganmiz o'tgan darslarimizda də. bo'sag'a bu natijaga yetib chiqqandan keyin bu kanallar voltajga aloqador natriy kanallarini aktivlaydi ya'ni impuls boşlu, hosil bo'la boshlagandan so'ng voltajga aloqador natriy kanallar aktivlanib hujayra zudlik bilan Plus 40 qirqqacha ko'tarilib oladi ya'ni musbat ion darajasigacha va ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin sekin asta kaliy kanallari aktivlanib mana bu sohada mana kaliy chunki hujayra maksimal qo'zg'aldi endi agar shu holatda qolib ketsa ketdikki qo'zg'algan holatda turishi bu uning uchun xavfli shuning uchun kaliy kanallarini sekin asta aktivlashtiradi kaliy ionlari tashqariga chiqa boshlaydi sekin asta endi bu bilan birgalikda voltaj hosil bo'lgandan keyin ikkita kalsiy kanallari bor mana. voltajga aloqador voltajga aloqador t tipli va l tipli natsi kalsiy kanallari bu kanallar aktivlanishi hisobiga kalsiy ionlari ham hujayra ichiga kira boshlaydi ko'rib turganingizdek bitta ion hujayra ichiga kiryapti bitta ion chiqyapti chiqish va kirish teng bo'lganligi uchun bizda plato davri paydo bo'lib qoladi ya'ni mana bu yassilik davri Mana. bu davr plato davri hisoblanadi ya'ni kirgan va chiqqan ionlar miqdori teng bo'lganligi uchun agar demak kalsiyni hujayrani ichida natriyni zaxirasi bor yuqori darajada kalsiyni zaxirasi bor yuqori darajada kalsiy ionlari bizga qisqarishni berganligi uchun bu ionlarni hujayra ichida ushlab turishimiz juda xavfli hisoblanadi shuning uchun hujayra o'zi uchun ikkita mexanizmni ishlab chiqadi birinchisi demak shu kalsiyni qayergadir daf qilish kerak ya'ni hujayrani struktur birligi bo'ladigan endoplazmatik tor bor endoplazmatik retikulum bor to'r bor shu joyga kalsiyni joylashtirish mumkin ikkita narsa ya'ni kalsiy natriy atifaza bilan yoki kalsiy vodorod atifaza bilan ikkalasidan foydalanib kanallardan atf sarflab kalsiyni endoplazmatik to'riga e, joylashtiramiz yoki yana atf sarflab kalsiyni hujayradan tashqariga chiqarib tashlaymiz bu yerda ham xuddi o'sha kanallar ishtirok etadi kalsiy natriy va kalsiy vodorod ikkita kanallar kalsiyni chiqarib vodorodni olib kiradi kalsiyni chiqarib natriyni olib kiradi kalsiy daf bo'lgandan so'ng yo'qolgandan so'ng endi hujayra sekin asta muskullari aktiv miyazin komplekslar bir biridan ajrala boshlaydi va sekin asta bo'shashish fazasiga kira boshlaydi va shu fazada bizdagi kaliy kanallarini aktivligi ortib juda ko'p miqdorda kaliy hujayradan tashqariga chiqa boshlaydi endi mana bu faza yuzaga keldi mana kalsiyni juda ko'p miqdorda hujayradan tashqarishi tashqariga chiqish jarayoni sodir bo'la boshladi sababi kalsiy yo'qol endi kaliy ionlari chiqa boshlagan sari bizda repolyarizatsiya jarayoni boshlanadi repolyarizatsiyadan keyin muskul qorinchalar yoki bo'lmachalar diastola bo'ladi repolyarizatsiya re so'ng diastola bo'ladi endi xuddi shu hodisalar aytaylik hujayrada ishemiya bo'lsa qanday sodir bo'ladi hozir aytib o'tganimizdek ishemiyalangan hujayrada birinchi galda atef zaxirasi yo'q atef zaxirasi juda kam natijada atef zaxirasi kamligi bu hujayra uchun yomon zararli chunki bu hujayra ichidagi natriy bilan yoki kalsiy ionlarini chiqarib tashlaolmay qoladi natijada bizda bu natriy bilan kalsiyni hujayra ichidagi miqdori ortib ketadi ortib ketadi va bizda normal holatda demak impulslarni to'liq yakunlanishi minus to'qsonga tushib yakunlansa endi hujayrani ichida natriy bilan kalsiy ionlarini to'planib qolishi bizga manfiylikni biroz pasaytirib chunki bu musbat ionlar manfiylikni pasaytirib hujayrani bo'sag'a potensialiga olib chiqib qo'yadi bo'sag'a kuchiga hujayra sekin asta tarkibida musbat ionlarni to'plab hujayra ichida sekin asta mana shu bo'sog'aga yetib oladi ana bo'sog'aga yetib olgandan so'ng endi bu hujayra istalgan paytda impuls hosil qilaoladi chunki bo'sog'ada turibdi va hujayrani ichida musbat ionlarni qolib ketishi yana bitta yomon ta'siri bor bu hujayra sekin qo'zg'aladi nima uchun sababi natriy ionlari hujayra tashqarisida ko'p endi bu hujayrada hujayra ichida ham natriy ionlari ko'p mana ko'rib turganingizdek konsentratsiya gradienti buzilib qolganligi uchun voltajga aloqador darvozalar ochilgan taqdirda ham natriy ionlarni kirishi jadal bo'lmaydi sekinroq bo'ladi chunki konsentratsiya gradienti nomuvofiq bir biriga nima bo'ldi bu holatda bu holatda natriy ionlarini kirishi juda sekinligi buni bizga depolyarizatsiya sekinlashuviga olib keladi lekin kaliy ionlari yetarli miqdorda bor mana kaliy ionlari Hüc hujayra ichida musbat ionlar ko'p hujayra tashqarisida kaliy o'zgargani yo'q ya'ni tashqariga biz giperkalimik holatni chaqirganimiz yo'q normal holatda kaliy hujayradan tashqarida kam nima bo'ladi kaliy ionlari hujayrani normal holatga keltirish uchun maksimal holatda tezlikda hujayradan chiqishga harakat qiladi demak de polyarizatsiya sekin lekin re polyarizatsiya jarayoni tez bo'ladi maa re polyarizatsiya tez bo'ladi buni biz ıı, qaytar bog'lanish ya'ni re entry mexanizmlarida ham o'tganmiz bir tola ishimalanib qolsa qayta halqaga tushib qolish mexanizmi bor edi hop endi bu ishemiyalangan hujayra demak ishemiyalangan hujayra sekin qo'zg'aladi va sekin tormozlanadi e, tez repoati bo'ladi buni asosiy sababi sababi atev zaxirasini kamligi endi undi ekg belgilarini bitta bitta ko'rib chiqadigan bo'lsak ekg belgilariga e'tibor bersak demak ichemik ishemik o'choqda repolarizatsiya sohasi orasida dipol hosil bo'ladi ishemik o'choq qayerda joylashganligiga ko'ra ttni turli shaklda bo'ladi misol uchun mana rasmga e'tibor bersak ishemik zona agar ichki qavatda bo'lsa mana ichki qavatda ishemiyalangan zona bo'lsa bu holat demak bu qo'zg'alishi er, biroz sekin bo'lgani uchun atrofidagi hujayralar qo'zg'alib sekin repolarizatsiya boshlangan paytda ham bu qo'zg'algan holatda qolib ketadi natijada bizda nima bo'ldi qutub paydo bo'ldi ya'ni ichkarida manfiyligi yuqori bo'lgan elektron oqim paydo bo'ldi yuqori bo'lgan tashqarida esa musbat ionli demak repolarizatsiya vektorlari repolarizatsiya jarayoni boshlandi ichkarida manfiylik yuqori bo'lgani uchun shu nuqta bilan repolarizatsiya hosil bo'lish orasida qolgan vektorlarga nisbatan kuchliroq vektor hosil bo'ladi sababi bu nuqtalardagi repolyarzatsiya jarayonini ekg apparatimiz normaga nisbatan yuqori deb qabul qiladi chunki dipol ya'ni elektrik farq juda katta bo'lganligi uchun mana bu joyda yirikroq vektor hosil bo'ldi mana bu nuqtada ham yirikroq vektor hosil bo'ldi mana bu nuqtada ham yirik vektor hosil bo'ldi bu vektorlarni barchasi repolyarizatsion ya'ni repolyarizatsiya vektorlari bo'lganligi uchun t ttschamiz normaga nisbatan biroz ko'tarilib qoladi mana ttishani <tö> ko'tarilishini ko'rishimiz mumkin normada t tishamiz yetti millimetr balandlikkacha ko'tarilishi mumkin normal holatda lekin undan yuqoriga ko'tarilib ketsa bizda o'sha уже ishemiya belgilari yoki buni biz kitoblarda gipoksiya belgisi deb yodlaganmiz yodla yodla aslini olganda lekin ishemiya bilan gipoksiya bitta narsa ichki qavat gipoksiya bo'lib ishemiyalansa demak bu tt tishani ko'tarilishi bilan namoyon bo'ladi endi xuddi shu belgilar tashqi qavatda bo'lsachi ya'ni mana rasmda ko'rsatilgan tashqi qavat shimiyalangan bo'lsa hujayrani eng tashqi muskul qavati endi demak bu zonada elektriklik qo'zg'aluvchanlik yuqori natijada bu zona repolyarizatsiyaga uchramasa ilojsizlikdan hujayra ichki qavatdan repolyarizatsiya jarayonini boshlashga majbur mana chunki tashqi qavat repolyarizatsiya kirishi kechikib ketgandan keyin ichki qavatda aslida normaga nisbatan atf kam o'zi atf zaxirasi juda kam lekin mana bu ihimiyalangan zonada ichki qavatga nisbatan ham ikki barobar uch barobar kamda atf shuning uchun iloji yo'q at nisbiy zaxirasi ichki qavatda yuqorimi shu zonadan rep boshlanadi va vektorimiz qarama qarshi tarafga qarab yo'nalyapti mana vektor qarama qarshi tarafga qarab yo'naldi degani albatta t tishchalarimiz manfiy bo'lib qoldi degani ya'ni ishemiya zonasi tashqi qavatda bo'lsa tlarimiz manfiy holatda bo'ladi endi o'tish zonalari bor mana ishemiyani yakunlanish zonalari bor bu zonalarda bizda mana v beshda ko'rsatilgan t ikki ikkilangan holatini ko'ramiz yoki ayrim ekg apparatlari buni izolinya beradi ya'ni musbat va manfiy qutb o'rtasida joylashib qolgani uchun elektrod bizda izolinya holati paydo bo'ladi demak izolinya holati ham ishemiya zonasiga kirish nuqtasi degani ikki fazali holat ham ishemiya zonasiga kirish nuqtasi degan biz bunga qarab turib bemalol ajratib olamiz misol uchun mana bitta kgda aytaylik v ikkidagi holatda ikkilanishni ko'rib turibmiz v uchga o'tib manfiylashuvni ko'rib turibmiz v to'rtda ham manfiylashuvni ko'ryapmiz v beshga o'tganda v beshga o'tgandan keyin izoliniya holat yoki o'sha mana bu birga v ikkiga o'xshab ketadigan holat va oldida esa normal tishchani ko'ryapmiz demak javob berish nuqtalariga ko'ra v ikki v bir v ikki demak to'siqdan boshlab ishemiya boshlanyaptida chap qorincha old devori chap qorinchalar uchki qismiga yani, uchki qism old tarafi va v olti sekin asta yon devor ya'ni antero lateral devorlarga o'tgan sari ishemiya zonasi yakunlanib normal zonaga yetyapti bu bizda pastga tushuvchi chap kornal ya'ni pastga tushuvchi tarmog'ida va proksimal qismida ya'ni yuqoriroq qismidan artbyaka bo'lganligi uchun k belgilari v ikkidana boshlangan ko'rinishda xuddi shu tartibda yoki orqa devor bo'lsa orqa devor bo'lsa mana ko'rib turganingizdek ishemiya zonasi orqa tashqi devorda ya'ni orqa devorni eng tashqi muskul qavatida ishimya zonasi bo'lsa buni vektorlari ichki tarafdan boshlanishga ve majbur mana vektorlari va vektorimiz asosiy ichkariga qarab yo'naladi mana repo nuqtasiga qarab va v birda v ikki v uchda v to'rt misol uchun sohalarda ham bu vektorlarni sezadi farqlarni biroz chunki bu tarmoqlarga qarab bu tarmoqlar old tarafda joylashgan bo'lsa ham gorizontal sath bo'yicha bu vektorlarni sezadi va t tischalari oldi tarmoqlarda ko'tarilib ketadi demak old tarmoqlarda ishemiya belgisi bo'lsa tlar ko'tarilib yotibdi xulosaga kelmaymiz to'xtaymiz chunki bizda ttish old tarmoqlarda mana bu sohada ham ko'tarilgan mana. ya'ni .その old devor ichki qavatda yoki to'siq zonalarda ishemiya bo'lsa t tishcha baland bo'lardi endi biz xulosa qilishda AVL ga qaraymiz mana v 6 bo'lsa vertikal sath bo'yicha avl deyarli mana bu nuqtada yotadi endi hozir bu gorizontal yu. vertikal sath bo'yicha avl zonasida manfiylashuv yoki birinchi tishcha orasida manfiylashuv yoki silliqlashish bo'ladigan bo'lsa v 6 mana v 6 zonasida bu yerda mana silliqlashish belgilari boshlangan birda silliqlashgan holatga o'tadi AVL da manfiy holatga o'tib qolishi mumkin e'tibor beramiz avvelda manfiylikmi demak orqa devor orqa tashqi devor degani mana bu holatda bo'lganligi uchun orqa tashqi devor degani orqa tashqi devorda ishima bo'lgani uchun avelda manfiylik kuzatilib qolishi mumkin endi orqa ichki devorda bo'lsachi misol uchun mana buni chizib tushuntiraman E, e, ishemiya belgilari aytaylik orqa ichki devorda orqa ichki devorda joylashgan bo'lsa bizda e, belgilar boshqacharoq bo'ladi qanaqa misol uchun mana mana bu zonada ishemiya bor ho'p vektorlar dastlabki vektorlar bu tarafga qarab yo'naladi hop bu vektorlar qarama qarshi tarafga qarab yo'nalganligi uchun oldingi tarmoqlarda v 1 da yoki mana bu joyda joydairlgan v 2 larda biroz o'zgarish bo'ladi ya'ni t larni valtaji kichik bo'ladi yoki tlar manfiy holatda bo'lib qoladi yoki v 2 bulardı, bukoptu, t da t doim musbat bo'lardi qarasak izolini bo'lib qolibdi yoki tlri valtaj juda kichkina bo'lib qolibdi endi bunda yana qo'shimchasiga ga qaraymiz avl ga yoki birinchi tarmoqqa qaraymiz t tishchalar o'tish zonasida bo'lsa issiqlashib qolishi kerak yoki avl ga o'tib ko'tarilishni boshlash kerak orqa ichki zonada ishemiya bo'lsa orqa to'siq sohasida bu o'ng oyoqchani e, chap o'ng o'ng oyoqcha o'ng koronar arteriyani orqa pastga tushuvchi tarmog'ida muammo borligini aytadi ko'rsatadi bizga va bu zonalar juda judayam xavfli zonalar hisoblanadi sababiki chunki ishemiya paytida <coughs> bizda mana bu istalgan paytda ishemik zona qo'zg'alish hosil qilib oladi o'ziga va tez repotsiya mana bu depolyarizatsiya jarayoni juda sekin chunki natriy farq ko'rdik ion farqini lekin repizat tez bo'ladi bularda chunki kaliy zudlik bilan tashqariga chiqib ketadi to'satdan impuls hosil qila oladi ishemiyalangan zonalar bu ishemiya haqida bilishimiz kerak bo'ladigan nuqtalar edi